بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان oyining ro'zasini tutmoqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bizlarga bedor o'tkazishni sunnat qilgan Habib payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salovatu durudlar bo'lsin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ومحترم دين قرداشلarımız. Bu yılki mübarek Ramazan ayını ganimet fırsat bilip ulamolarimiz bilan maslahat qilib ushbu barakotli oydagi darslarimizni qalb pokligi, nafs tozaligi va axloq sayqali mavzusida bo'lishini ixtiyor qildik. Ramazon-i sharifni avvalidan beri bo'layotgan darslarda ruhiy tarbiya deb atalmış ilim, bu ilmin mohiyati, samaralari, tarixi, mavzusi va boshqa ko'pgina mavzularda suhbatlar o'tkazdik. Inson mu'min musulmon bandaning qalbi pokligida, nafsining tozaligida, axloqining sayqallanishida vosita bo'ladigan omillarni o'rgandik. Jumladan tahorat qalb pokligi uchun qanday xizmat qiladi? Namoz ruhiy tarbiya va undan ko'zlangan maqsadlarga qay tarzda xizmat ko'rsatadi? Shuningdek, zakot va roza ibodatlarini ham o'rgandik. Bugun siz bilan muhtaramlar bilan bo'layotgan uchrashuvimizda haj ibodatining mu'min musulmonlar qalbi poklanishi uchun, ruhi tarbiya topishi uchun, axloqi go'zallashishi uchun qanday xizmat qilishi haqida so'zlashmoqchimiz. Dabdurustdan sirtdan qaraydigan bo'lsak, haj ibodati yuzaki bir holatda nazar solganda, yelib yugurishdan, tayyorgarlik ko'rishdan, safar qilishdan, to'plab olgandan keyin joy talashishmidi, baqir chaqirmi, bir-birini surishdan o'ziga qulayroq joy tanlashdan boshqa narsa bo'lib ko'rinmaydi. Qayerga qarasangiz odamlarning ovozi ko'tarilgan, kimdir labbayka aytgan, kimdir sherigini chaqirgan, yana boshqa holatlarni ko'riladi. Ya'niki, sirtdan qaraganda qalb pokligi, ruh tozaligi, axloq ma'nosini topish qiyinroqqa o'xshab ko'rinadi. Bu faqat sirtdan qaraganda xolos. Aslida haj juda katta buyuk qalb pokligini xizmatchisidir. Ruhiy tarbiyaning ulkan manbasidir va axloq sayqallanishini eng ko'zga ko'ringan omillaridan biridir. Bu narsani anglash uchun juda katta chuqur ilmiy bahslarni keragi yo'q. Haj to'g'risida nozil bo'lgan oyatlardan bir ikkitasini o'rganilsa, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislaridan bitta ikkitasini o'rganilsa, masala ayon bo'ladi, qoladi. Alloh taolo haj to'g'risidagi axborot bergan oyatlaridan birida aytadi:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج. الله تعالى مرحمت قلب اعتديك حج معلوم آي لردادر حجنا آي باروزة شوال ذو القعدة ذو الحجة نونن سجة حج آي لرد وشنده إحرام باغلسة بولاده حجنا نيات كسر بولاده خب وشن معلوم آي لرد كم أزغة فرض حجنا نيات قلده حجنا إرادسنه قلده چخده نما بولاده فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. حجدا رفث هم يوق فسق هم يوق جدال هم يوق دياب. رفث دگانه نما دگانه رفث دگانه بشرم گپلرنی گپرش حرکتلرنی قلش خصوصا جنسی معناده ایاللرگه تگه جالق قلش قاچرم گپلرنی گپرش ular bilan bo'ladigan muomalalarga ishora qilish, ya'niki yengiltaklik, beodoblik. Demak, hajda mutlaqo beodoblik yo'q. Hajni turgan bitgani odobdan iborat bo'lishi kerak. Alloh aytyapti buni. Wala fusuqa. Fisq nima? Fisq o'zi aslida arab tilida o'rinimi, choptolinimi shunga o'xshagan qattiq danaklik mevalarini urug'i haligi o'rab turgan qattiq danakni yorib chiqqanini fisq deydi. Shariatda Alloh ko'rsatgan qoidalardan chetga chiqish fisq bo'ladi. Xudo o'sha danakni qattiqiga o'xshagan qattiq qoidalarni qo'yib qo'ygan. Bandani tutib turadi, lekin banda osiylik qilib haligi qoidani yorib chiqsa qoidani buzsa fosiq bo'ladi. Demak, haj paytida shariat ko'rsatmalaridan birortasini buzishga hech kimning haqqi yo'q. Ya'ni beodoblik, beaxloqlik, mana shu narsalarni birortasiga yo'l yo'q. Wala jidala fil haj. Jidal degani tarashib tortish. Bir-biri bilan aytishish, urushish, so'kishish. Saniki, maniki, manikini nimaga olding kabi narsalarni jangi jadal qilish hajda yo'q. Demak, chor atrofdan axloqsizliklar hajda nima qildi? Chegaralarni qo'yibdi. Hajni doirasidan chiqarib qo'yibdi. Hajni niyat qilgan odam birorta axloqsizlikni qilmaslik kerak ekan. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadi: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. أنا شنداق كم الله ن شعائرنا يعني ديننا بيرجلرنا أولغلسه أنا شو إيش قلب لدين تقوى سدندر. بو آياتن حج تورس لنازل بقى. Biz belgilar deb tarjima qilayotgan sha'ir so'zini birligi sha'ira bo'ladi. Belgi deganda o'sha vaqtda hajga qurbonlik atagan tuyani ko'proq atashgan arablar hayvonlarni bo'yniga belgi osib qo'yishgan. Ipni taqib turib, xurmoni po'stog'idan olib bog'lab qo'ygan yoki o'zini birorta kavushini bog'lab qo'ygan. Butun haloyiq bo'ladi. Buni qurbonlikka so'ygani olib ketyapti ekan deydi. Haligi hayvon adashib boshqa yoqqa borib qolsa ham odamlar to'sib Makkaga qaratib yo'latib qo'yadi. Chunki qurbonlikka atab qo'yilgan belgisi turibdi bo'ynida. Uni atagan odam o'zi uni minmasdan avaylab olib boradi. Chunki Xudoga qurbonlikka ataldi bu. Ana o'zi kechagina minib yurgan, qamchilab urib yurgan yoki boshqa bir hayvonni endi ulug'layapti. Nimadan? Allohdan qo'rqqanidan. Qalbida taqvosi borligidan shuni qilyapti. Ana hajda Allohning dinining belgisi bo'lgan narsalarni ulug'lash
qalblarning taqvosidandir deyapti Alloh. Ana hajni amallarini qilish, shularni joy-joyiga qo'yish ayni taqvo ekan. Shuncha baqir-chaqirning ichida, to's-to'polonning ichida, surdi-surdining ichida mo'minga shunchalik buyuk bir imkoniyat beradi. Axloq, odob, qalb pokligi, ruh tozaligi hajni qabul bo'lishiga ham shart qilib qo'yilgan. Odamlarning ichida haji qabul bo'lsa onasidan yangi tug'ilganday bo'lar ekan degan tushuncha keng tarqagan. To'g'ri tushuncha, chunki hadisda kelgan. Lekin muhim joyi tushib qolgan. Tushib qolgani nima? Hadisning aslini o'rganadigan bo'lsak, Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Man hajja lillahi falam yarfus va lam yamsuq raja'a ka yawma waladathu ummuhu." Kim Alloh uchun haj qilsa, haji davomida besharmlik qilmasa, behayolik qilmasa, axloqsizlik qilmasa va fisqi fasod ishlarini qilmasa, onadan yangi tug'ilgandek holiga qaytadi. Hajni orqasidan sharti bor ekan. Axloqsizlik qilmasin haj paytida va fisqi fasod qilmasin. Hajni oliy navlik axloq asosida ado etsin. Va haligi aytganimizdek taqvo asosida ado etsin. Ana o'shundan keyin, haji qabul bo'lsa, onasidan yangi tug'ilgan vaqtidagi kabi begunohlik holatiga qaytadi. Ko'ryapsizlarmi? Demak, qalb pokligi, ruhning tozaligi, axloqning go'zalligini ibodatlarga qanchalik ta'siri bor. Ibodatlar, jumladan haj ibodati, xuddi shu niyat uchun xizmat qiladi. Afsuski, bizda haligi men aytgan sirtki tarafiga e'tibor beriladi-da, bu taraflari qolib ketadi. Odamlarning esidan chiqib qoladi, chunki domlalar aytib bermagan. Hozirgacha biz hammamiz odamlarimizga mana 17 yil, 18 yildan beri hajni o'rgatyapmiz. Faqat hajni farzi bu, vojibi bu, ihromni munaq qilib kiyasan, labbaykani munaq qilib aytasan deymizu, qalbingni bundoq tutasan degan gapni endi aytyapmiz. Endi vaqti keldi deb o'ylayapmiz. Odamlar sirtki tarafini o'rganib oldi, endi ruhiy tarafini, ichki tarafini, haqiqatini, mohiyatini endi o'rganishsin deyapmiz. Haj qildingmi qildim ma'nosida bo'ladi. Farzni ado etildi. Hozirgi qilinayotgan hajlar shu. Endi shu bir yo'nalish, bir urinish, bir harakat bilan ham farzni ado etib, ham ustiga buyuk bir savoblarni egasi bo'lib, hajni mohiyatini amalga oshirish ma'nolarini gaplashyapmiz. Ana shu ma'nolar bo'lganligidan haj ibodati avvalidan oxirigacha ruhaniyatdan iborat bo'ladi. Boshqa xalqlarda, boshqa dinlarda Allohga qurbat hosil qilish uchun faqat Allohning o'ziga muhabbat qo'yib, boshqa tarafni unutish uchun rohiblikni ixtiyor qilishadi. Bu degani oila, bola-chaqa, jamiyat hammasini tashab toqqami bir monastirgami kirib bekim oladi. Hech narsaga aralashmay, hamma yoqdan ajraydi. Faqat umrini ibodat bilan o'tkazishga bag'ishlaydi. Bizning dinimizda bu narsa yo'q. La rahbaniyata fil islam. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlar, islomda rahbaniyat yo'q, tarki dunyochilik yo'q. Lekin haj deydi ulamolarimiz, islomning rahbaniyati. Islomdagi tarki dunyochilik hajda namoyon bo'ladi. Chunki haj qilayotgan inson hamma yo'lni tashlaydi. Oilani, bola-chaqani, ishini, vatanini, mansabini, hammasini, hatto kiyimini ham yechib tashlab qo'yib haj qiladi. Ana bu alohida bir ibodatlarning ichida o'ziga xosligi bilan ajralib turadigan ibodat. Haj ibodatini yana boshqalardan ajrab turadigani, ruhoniyatini ziyoda qiladigani, boshqa ibodatlar, ba'zilari badan ibodati, ba'zilari mol ibodati bo'ladi.
Misal üçün namaz badan ibadəti. Taharat qısaysam, qımırlaysız, namazı oxuysam, ruku, səcdə, hərəkətləsiz. Badaniyiz qımırla, badan bilən ibadətini əda edəsiz. Həcdə həm badan, həm mal ibadəti bittə. Ən küçlük badan ibadəti həc. Yürüb baradı, avalları piyədə barışqan, keyin at başqadan minişqandır, hazır samaliyyat maşinədə, bəri bir məşəqqət, hərəkət. Həcdə özü hərəkət, tavab hərəkət, səy hərəkət, minaqa çıxış hərəkət, Arafatga borish harakat, undan Muzdalifaga tushish, hammasi harakat. Badanni oliy maqomlik harakati bilan ado etiladigan ibodat. Shu bilan birga hajdan borgandan kelguncha qurs saqlaydi. Bu mol ibodat. Demak, badan ibodatini qilishga bir ixlos qiladi. O'ziga aziz bo'lib qolgan mol dunyoni sarflashga yana bir ixlos qiladi. Ana ruhoniyati shu bilan oshadi. Mana shu ma'nolar demak haj ibodatida o'z aksini topgan. Shuning uchun hajga tayyorgarlik ko'rayotgan, hajni niyat qilib turgan kishilarga uning odoblarini saqlash ta'lim beriladi. Hajni odoblarini saqlang. Odoblari nima? Birinchisi tavba qiladi. Shu hajni niyat qilguncha bo'lgan kechirgan umrlaridagi gunohlari, zulmlari, xatolariga tavba qiladi, chin dildan. Nadomat chekadi bo'lgan gunohlarga va ularni qayta takrorlamaslikka qasd qilib Allohga va'da beradi. Bu Alloh bilan bandani orasidagi narsalar. Parvardigori olamni, ibodatida noqsonlik qo'yganmi? Ha? Beadoblik qilganmi? Boshqa bir Allohning haqqi bo'lgan gunohlarda qo'l urganmi? Hammasini tavba qiladi, nadomat qiladi, qayta qilmaslikka ahd qaror qiladi, shu. Endi odamlar bilan bo'lgan muomalada bo'lsa, uni egasiga qaytaradi. Birovni pulini tortib olgan bo'lsa, olib borib, kechirasiz, men o'sha vaqtda bilmagan ekanman, endi hajga ketyapman, mana bu haqingizni oling deydi. Birovni so'kkan bo'lsa, falon vaqtda so'kuvdim sizni. Mandan haqingizni halol qiling, kechiring birodar, deb uni ham ko'nglini olib duosini oladi. Boshqa bir odamga zulm qilgan bo'lsa, unga borib o'sha zulmini aytib uzr so'raydi. Kimdadir qarzi bo'lsa, qarzini olib borib beradi. Mana qarzingizni oling, men hajga ketyapman, duo qiling. Birov unga huzuriga omonat qo'ysa, omonatini qaytarib olib borib beradi. Haligi aytganimizdek, dunyoni hammasidan ajrayapti-da. Yolg'iz xudoni oldiga o'zi borish kerak. Birovni haqqini qo'shib yerkasiga ko'tarib bormasligi kerak. Bundan ko'ra kuchliroq qalbni poklanishi bo'ladimi? Ruhni tozalanishi bo'ladimi? Bundan ko'ra yuksakroq axloq bormi? Ana hojilar hojiga ketmoqchi bo'lganlar, ya'ni hojilikka nomzodlar mana shu ishlarni qiladi. Ota-onasi tirik bo'lsa, borib ularni duosini oladi. Men hajga ketyapman, duo qilinglar deydi. Ana undan keyin niyatni xolis Alloh uchun qiladi. Allohning amri menga farz bo'ldi, Xudoning roziligi uchun haj qilyapman deydi. Oraga boshqa narsani qo'shmaydi. Azgina bir narsa olsam, uni u yerda pullasam, yo'lni xarajatini chiqarib olaman degan narsa bo'lmaydi orada. Haj uchun sarflaydigan puli faqat va faqat va faqat halol bo'lishi kerak. Haramdan topgan, o'g'irlikdan, muttahamlikdan topgan narsa bilan haj qilib bo'lmaydi mutlaqo. Qarang, hamma taraf halollik. Hamma taraf poklik, tozalik, oliy maqom bir holat. Ana shunga o'xshab tayyorgarligi davomida riyodan, hoja ko'rsinlikdan qochadi. Ixlos bilan tayyorgarligini ko'radi. Maqtanchoqlik qilmaydi, biz ketyapmiz hajga, undog'ida, bundog'ida palonchilar ko'rib borib kelib maqtanuvdi, biz ham endi ularga ko'rsatib qo'yamiz degan gaplar bo'lmaydi. Xudo uchun ketyapman deydi, Alloh o'zi qabul qilsin deydi, ixlosni yagona Allohning o'ziga qiladi. Ana mana shunga o'xshagan yana bir qancha odoblar bor, shularni demak o'rniga qo'yadi.
biz o'zimizni sharoitimizdan kelib chiqib aytishimiz kerakki, uni ulamolar, faqihlar ham aytadi, haj ibodati nima ekanligini yaxshilab o'rganadi. Odamlar borib kelyapti, biz ham ketyapmiz deb ketavermaydi. Arabistonga borar ekanmiz deb. Yo'q, haj nima o'zi? Qanaqa ibodat? Nima farzlari bor? Qayerda vojibi bor? Sunnati nima? Odobi nima? Qaysi amallar? Hammasini o'rganadi. O'zi bilan bitta haj kitobini oladi. Va eng muhimi, olim kishini orqasidan ushlaydi. Etagidan ushlaydi. Hajda birga yurib, bilmay qolsa so'rasligi uchun. Bo'lmasa boradi, keladi, farz tark qiladi, vojib tark qiladi. Ibodati nuqsonga uchragan, o'rnida bo'lmagan, biz ham haj bo'lib keldik deb qaytib kelaveradi. Mana shu taraflariga nihoyatda yaxshi e'tibor berish kerak. Shu bilan birga haj amallarini, endi bu hajga tayyorgarlik ko'rish degan gap. Haj amallarini bajarish paytida juda nozik sirlar bor. Bularga ham demak rioya qilish kerak. O'sha hajni bajarishni qalbga bog'liq joyi, ruhiy tarbiya joyi, axloqqa bog'liq joylari shuki, hajga tayyorgarlik ko'ryapti, hajga boraman deb ihrom olyapti, oyog'iga kiygani ipsiz anadaka muhrimlar, ihromga kiradiganlar kiyadigan narsani olyapti, yana yo'l safar xarajatini yig'yapti, boshqalarni qilyapti. Bu xuddi qiyomat kuniga tayyorgarlik ko'rayotganini niyatida bo'lish kerak. Qiyomatga odam yuzim qora bo'lib qolmasin, yuzim yorug' bo'lsin deb tayyorgarlik ko'radi-yu, namozini o'qiydi, ro'zasini tutadi, unisini qiladi, bunisini qiladi. Demak, hajga ketayotgan odam hajga tayyorgarlik ko'rishini xuddi qiyomatga tayyorgarlik ko'rishdek deb bilsin. Bu haligi faxr uchun, boshqanikidan chiroyliroq bo'lsin maniki deyish uchun emas. Ixlos bilan Allohning qabulini istagan holda tayyorgarlik ko'rsin. Ana niyat qilib ihrom bog'laganda, demak, butun dunyodan ajragani, yolg'iz o'zi onadan tug'ilgandek kiyimsiz qiyomatda qayta tirilishini o'ylasin. Ihrom xuddi kafanligini o'rniga bo'lsin. Xayolida, qalbida, ruhida shu tasavvur bo'lsin. Ihrom degani o'zi harom qilish degani. Birov o'sha ihrom kiyimlarini kiyib, belidan pastiga bir lunguni tutib, yuqorisiga bittasini tashlab niyat qilganda dunyoni ma'lum bir rohat farog'atini o'ziga harom qiladi. Ihromni niyatini qilib labbaykani aytgandan keyin xushbo'y narsalar surtish, tikilgan narsalarni erkak odamlar kiyishi mutlaqo man bo'ladi. Boshini yopishi mutlaqo man bo'ladi. Alidaqa har xil gap so'zlarni gapirish mutlaqo man qilingan va yana ko'pgina muharramatul ihrom deydi. Ihrom qilgan, harom qilgan narsalar bor. Shularni hammasidan o'zini niyat bilan chetga oladi. Bu ham axloq. Ana buni haligi aytganimizdek, qiyomatda Allohning oldida yolg'iz o'zi hech qanday bo'lmagandek tikka turishini ihrom paytida o'ylasin. Labbaykani aytishni boshladi. Nima degani o'zi labbayka degani? Labbaykallohumma degani, ey Allohim chaqirganga labbay degani. Al-Misoqda Alloh taolo Ibrohim alayhisalomga azzin finnasi deganda chaqirgan, kimni ruhi javob bergan bo'lsa ketyapti. Demak, Allohning chaqirig'iga javob berib ketyapman degani. Labbaykani aytish og'izda chiqadi, baland ovoz bilan aytiladi, lekin qalbda bu labbayka Allohning menga bo'lgan chaqirig'iga meni javobim. Xuddi Alloh taolo qiyomat paytida meni mahjargohga chaqiryapti-yu, men labbay deb ketyapman degan ruhoniyat hojini qalbida bo'lishi kerak. Ana Alloh nasib qilib kirib borib Ka'bayi muazzamaga ko'zi tushdi. Allohu akbar deyish kerak. Va duosini o'qiydi, Allohning baytini ko'rganiga shukr aytadi. Borib Hajar va Asvatni o'psa, ushlasa, istilom qilsa, ulamolarimiz aytadiki, Allohga bay'at qilganini niyat qilsin.
Allohga so'z beryapti, ahd beryapti. Alloh, qo'lingga man qo'limni qo'ydim, aytganingdan chiqmayman, qaytarganingdan qaytaman deb. Ana tavob qilib yurganda Allohning baytini atrofida tavob qilib gunohlarini kechishini so'rab, Allohni o'zidan mag'firat, rahmat, shafqat, xayr barakani so'rayapti. Tavobni qilib bo'lib, odatda zamzam ichadi. Az-zamzamu lima shuriba lahu. Zamzam nima niyatda ichilsa, shunga buradi. Biz o'zimiz shaxsimizda ko'rdik odamlarda. Kasallar shu kasalim tuzalsin deb ichganda tuzaldi. Bolasi yo'qlar bola ko'ray deb ichganda ko'rdi. O'zimiz tanishlarimiz, Ahmad Toshmat o'sha ko'zimizda oldimizda yurgan odamlar. Og'ir tuzalmas dardi borlar tuzalib ketdi. Lekin bizning kamchiligimiz shu bu yog'ini so'raymiz-da, jismoniy tarafini so'raymiz. Parvardigor kasalimni, tuzatgin, o'zimga falon narsani bergin, o'g'limga undoq qilgin, ayolimga mundoq qilgin. Lekin qalbimni poklagin, ruhimni toza qilgin, axloqimni o'g'nagin degan tilagini ham qilish kerak. Nimaga ustini, jasadini so'raydi-yu, asosiy narsa mohiyat qalbini so'ramaydi. Vaholanki zamzamni nima niyatingizdan ichsa, shunga bo'ladi. Niyat qilib chiqdi, Safo tepaligi bilan Marvo tepaligining ortasida 7 marta borib kelib sa'y qilish kerak. Bu sa'y Bibi Hojar onamiz chaqaloqlari, go'daklari Ismoil alayhisalomni qumni ustiga yotqizib qo'yib, suv izlagan paytlarida bo'lgan sa'yni takrori. Ko'zlariga uzoqdan suv ko'rinyapti, yerib yugurib boryaptilar, qarasa sarob ekan. Bu yoqqa qarasalar yana suv ko'rindi, yana keldilar. Demak, o'sha voqeani izlaydi. Esiga soladi. Va sa'y qilayotgan banda Allohdan najot tilab Safo bilan Marvoni orasiga borib keladi. Qalbida shu narsa jo'shib turishi kerak. Shundan boshqa narsani xayoliga keltirmaslik kerak. Ulamolar yana aytadiki, Safo Marvo ikkita tepalik. Shundoq. Safo Marvoni deydi, qiyomat tarozisini ikki pallasi deb o'ylasin deydi. U yoqqa bu yoqqa yuguryapti deydi. Shu palla meni foydamga bossin degan niyatni qilsin hozir deydi. Ana shunga o'xshash Minoga chiqqanda o'ziga yarasha Arafot kichkina qiyomat. 3 million hozirgi kunda 3,5 million, 4 million odam to'planadi. Hammasi bir xil. Birortasini tikirgan kiyimi yo'q erkaklarmi? Hammasi oqlatadan ehrom bog'lab olgan yalonbosh, xor uzor tut ko'zida yosh, yoshlari yuzini yuvyapti, hamma yig'lagan xolos qiblaga qarab. Duo. Bu nima? Bu kichkina qiyomat. Katta qiyomatda odam otadan tortib qiyomat qoyim bo'lgancha xaloyiq yig'iladi. Bu kichik qiyomatda bir yilda musulmonlarning vakillari yig'iladi. Ana shunda xorlik, zorlik Allohga yolborishni hadis sharifda aytiladiki, Alloh taolo farishtalarga ko'rsatadi. O farishtalarim, qaralaring, ana bandalarim ko'rlaring, mani deb kelishdi. Sochlari to'zigan, o'zlari xor, chang bosgan, g'ubor bosgan mandan so'rashyapti deb farishtalarga ko'rsatib faxrlanadi Alloh taolo. Ana Arafotda turganda mana shu holatlarni hoji unutmasligi kerak. Dunyoda eng duo qabul bo'ladigan kun o'sha Arafot kuni. O'tirib olib, og'ziga ovqatdan, u yoqdagi o'yin kulgidan gapirmasdan hoji butun vujudini unutib faqat yolg'iz Allohni o'ziga iltijo qilish kerak, duo qilish kerak. Umrida bir marta bo'ladigan duo, qabul bo'ladigan hodisa o'sha yerda bo'lishi mumkin. Ana undan keyin Muzdalifaga tushadi. Muzdalifada ham shu Allohni zikrini qilish kerak. Alloh taolo Qur'onni o'zida aytgan "Fazkurulloha inda mash'aril harom". Muzdalifaga tushganingizda Allohni zikrini qiling. Undan keyin Minoga tushib qurbonlik qilganda ana qurbonlik qilganda Allohga qurbon bo'lishga tayyorligini bildiradi. Ishorasini bildiradi. Ramzi sifatida Alloh halol qilgan hayvonni so'yadi banda. Xuddi Ibrohim alayhissalom o'g'illarini so'yolmasdan
Allah tüşürgen koçkarını söylendik. Taş atkanı bargende Allah'ın buyruğu ge sözsüz, çunu çarasız bu işinizini en yüksek misali şu. Milyon milyon adam, minadan bir tarafa karab keti yaptı. Maksadı üçte noktaya varıp yetiteden taş atışı. Başka gap yok. Onu önüme geldiğini özüyem bilmeydi. Lekin Allah'ın amrı var için kıladı. Allah'ın amrı var mı? Nemu için demezden kılıçını namunası o şehirde. Bana şu hakikatler hamması hac devamında yüzeye çıkışı gerek. Bunun üstüge hac başka ibadetlerden farklı olarak ne fakat bendeni Rabbisi'ge ve özüge oşagan başka bendelerge adab ahlakını namayan kıladı. Belki hac mumun musulman bendeni hayvanat alamıge ve nebatat alamıge hem mehrini, muhabbetini, ahlakını namuna kılıp görsetedi. Nima uchun? Bu ihram bağlagan insan niyet kılıp hayvanlarını hiç nesesini öldüralmaydı. Haram onge. Hatta ki bitni hem tek almaydı. Avcı bozu oğlay almaydı. Ozu avlamasınız, avcı kedi yaptı, o yerde hayvan turuttu diye etsem gitti. Yani hayvanını avcıya kursatıp bir işi ya mümkünmez ihram dedi adam. Karın Allah Teala hac mevsimini o şu milyon milyon hacilerde hayvanlarda mihriballik kursatış mevsimi koydu. Bir kuş üyesine tuhum koyup koyup ozu uçup getirdi, tuhum turuttu, alalmaydı hacı. Mümkünmez. Mutlaka mümkünmez. Bundan yüksek ahlak oladı mı? Dünyanın hiç gayrıda buna kadar ibadet yok. Hayvanlarda mehribarlık görsatıp, onlarını çoçutmazdan, onlarda azar yetkizmezden, tuhumunu almazdan kıladığın ibadet var mı hiç gayrıda? Yok, fakat İslam'da var o. Bana bu narsani qilgandan keyin eng muqaddas joyda, eng muqaddas vaqtda, eng muqaddas ibodatda qilgandan keyin qaytib kelgandan keyin albatta hayvonga mehribon bo'lmasdan boshqa iloji yo'q. Ana hayvonga nisbatan odob axloqi ham mu'min musulmonni haj paytida sayqal topadi. Harami sharifni hududiga kirgandan keyin daraxt kesish mumkin emas. Daraxtning shoxini sindirish mumkin emas. O'sib turgan o'simliklarni yulish, barkini uzish yoki boshqa qilish mutlaqo to'xtatilgan. Mumkin emas. Bu mu'min musulmon bandani nabotat olami bilan bo'lgan muomilasini, axloqini go'zallashtirishdan iborat. Mu'min musulmon o'zi uchun eng muqaddas bo'lgan tuproqlarda o'zi uchun eng muqaddas bo'lgan zamonda va o'zi uchun eng buyuk ibodatni ado etayotgan paytida o'simlik dunyosiga yaxshi axloq namunalarini ko'rsatdimi? Endi bu yoqqa kelganda ham ana shu axloqi davom etishi kerak bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Haj nafaqat Allohga taqvo va buyuk odob, balki bandalarga ham. Faqat bandalarga emas, hayvonot olamiga ham nabotat olamiga ham ruh pokligi, qalb pokligi, yuksak odob axloq namunasini zohir qiladigan bir ibodat ekan. Endi Alloh nasib qildi, ibodatlar tugadi. Haj ibodatini ado etgan bandani keyingi odobi xavfu rajo bo'ladi. Xavfu rajo deganimiz hajni qildimu endi qabul bo'ldimikin yoki yo'qmi degan xavf ko'nglida turishi kerak. Rajo degani shuncha bandalar qatori men ham qildim, qabul bo'lib qolsa kerak degan umidni qilish kerak. Hamma ibodatda shu, lekin hajda alohida. Ikkovining o'rtasida. Agar bir u hajni qilib, qildim u ko'nglim chiqmadi, meniki qabul bo'lmadi desak, eng katta gunoh shu.
hajni qilib tugatib bo'ldi, haj bitdi, mana gunohlarim yuvildi, bu yog'ini o'zim bilaman desa, u ham katta gunoh. Balki o'rtada bo'lsin. Xavf ham bor, rajo ham bor. Bu yil haj qilganlarni hammasini haji qabul bo'pti-yu, bitta odamniki bo'lmabdi desa, o'sha bittamikiman deb qo'rqsin. O'sha qabul bo'lmay qolgan 3 milliondan, bitta odamniki qabul bo'lmay qopti, o'sha men bo'lmasammidim deb qo'rqsin. Yoki aksincha e'lon bo'ldi. O' hojilar, hammalarning hajilar qabul bo'lmadi, bitta odamniki bo'ldi desa, o'sha menmikin desin. Mana bu yuksak odob shu. Qalbni pokligi shu, ruhni tozaligi shu. Shuning uchun hajni qabul bo'lganini hech kim bilmaydi. Faqat alomatlari bor xolos. Endi eng go'zali o'sha alomatlar ham axloq odobga bog'liq. Birov haj qilib keldi, birov emas, hamma haj qilib keldi. Lekin kimni haj qabul bo'lganini hech kim bilmaydi. Faqat alomatdan bilish mumkin. Bitta alomati haj qilgan yili vafot etgan bo'lsa, inshaalloh haj qabul bo'lgan bo'ladi. Ikkinchi alomati hajdan kelgandan keyin axloqi 100% yaxshilansa, u ham yaxshi qabul bo'lgan bo'ladi. Hajdan oldin beadobliklar qilar edi, namozni o'qib o'qimay yurar edi, pisqi-pasod oshna og'aynlari bor edi, ulfatida yurar edi, ular ha-ha qilib hajdan keldi, o'zgardi, qoldi. Hajga ketgan vaqtidagi yomonliklardan bittasi ham yo'q. Namozini vaqtida o'qiyapti, ro'zasini yaxshilab tutyapti, odob axloqi joyida. Taqvodor, ibodatli ulfatlarni topdi. Fisqi fujur majlislarini o'rniga deydi kitoblarda zikru ilm majlislarini istadi. Ana o'sha hajni qabul bo'lganini alomati. Ko'ryapsizlarmi, axloq qanday buyuk narsa. Hajga borib kelib axloqi go'zal bo'lsa, qabul bo'lganligini alomati. Mana shu haqiqatlar bizni hajlarimizga ruh kiritish kerak. Qalblarimizni poklanishi uchun xizmat qilish kerak. Ruhimizni tarbiyalanishi uchun xizmat qilish kerak. Bu narsalarning hammasi inshaalloh sekin-sekin tarbiya, aytish, o'qish, tushuntirish bilan yo'lga qo'yiladi. Biz Allohga beadad hamd aytib shukrlar qilaylikki, mana shu fursatlarni Alloh taolo bizga berib turibdi. Hammamizni sog'-salomat, tinch-omon mana bunday bir yaxshi sharoitda ibodatlarimizni qilib, mana bu dinimizni o'rganish ma'nolariga ham muyassar qilib turibdi. Buning uchun Alloh taologa beadad shukrlar aytishimiz kerak. Shukr aytsak, Alloh taolo bizni ne'matlarimizni yana ziyoda qiladi va bardavom qiladi. Bu Qur'onning va'dasi inshaalloh. Endi savollarga javob berishga o'tamiz Alloh taolodan yordam so'ragan holimizda. Savol: Bomdod namozining farzigagina ulgurgan odam sunnatini o'qimaydi deb eshitdim. Shu haqda tushuntirish bersangiz. Bizning Hanafi mazhabimiz bo'yicha bomdod namozining farzini o'qigandan keyin quyosh chiqquncha boshqa namozga o'qishga ruxsat yo'q. Shuningdek, bizda bomdod namozining sunnati farzga qo'shilib qazo qilingandagina qazosi o'qiladi. Tushunarlimi? Shuning uchun bir odam masjidga kelsa, birinchi rakat tugay deb qopti. Yoki umuman o'tib ikkinchi rakatda o'qishyapti. Sunnatni o'qimasdan qo'shilib olib, farzini topsin-da, farzga salom bergandan keyin ko'pchilik bilan duosini qilib turib ketaveradi, o'zi kamini o'qib, sunnatni o'qishga imkon qolmaydi. Alloh taolo ishqilib hammani sunnatni o'qib, farzni ham to'liq o'qishga nasib qilsin, lekin bandachilik gohida bunaqa holatlar bo'lib turadi. Savol: Kim o'zini qaysi qavmga o'xshatsa, o'sha qavmdan bo'ladi degan ma'noda kelgan hadisni sharhlab bersangiz. Chunki ko'pchiligimiz bugungi kunda yevropaliklarga taqlid qilamiz. Xo'p, bu hadis sharif man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum degan hadis. Kim bir qavmga o'xshash holatga kirsa, u o'shalardan bo'ladi degan hadis sharif. Bu albatta o'xshash deganda faqat kiyim emas, umuman
tafakkur cihatidan, hatta harakat cihatidan başkalarga tavır kılınadı. Ve kiyim hem var. Kiyim, onda kiyip yürgende bu palancı dinde iken diyilen derecede olsa haram. Mesela her dinli adamlarının uzun kiyimi var o. Kiyse, onda uzadan körgen adam bu Hristiyan iken, bu Yahudi iken deydi. Kiyimini uzadan, dinini acıratıp duradı. Ana şunaka kiyimli, mumun Müslüman adam, başka dinli adamının kiyimini kiyip yürüyüşü mutlaka mümkün emez. Hop, köpçülükte ammavi bop kagan kiyimler hazır ki kündeki. Onu bakan, karayam, Müslümana, Müslüman mesem, hemmesi kiyip yetken bu palancının kiyimi deyiş kiyin hazır. Bunlarını demek haliki hadisini tahkike kirerdi değil miydi? Lekin savalda hakikatten nihayette katta bir teşviş var. Teşviş varlığı şu ki, başkalarının kiyimini kiyi yürüp özümüzdekini unutup koyuş derecesi yetkenimiz hakkıdır. Şunun için elbette özümüzde ata babalarımız kiyip kegen, milletimizde mansup bugan, abroyumuz bugan, şiarımız bugan, belgimiz bugan kiyimlerimiz var. Elbette onlarını kiyişimiz gerek, onlarının hürmetini kılışımız gerek. Lekin haligi avvalgi aytib o'tganimizdek bir yo'li dindan chiqib ketadi bu degan yoki boshqalarga qo'shilib ketadi degan ma'no bo'lmaydi. U haligi diniy kiyimlar to'g'risidagi kelgan ko'rsatmalarda bor. Savol: Hozirgi kunda ko'plab ayollar avtomashina boshqarishadi. Islom dini bunga qanday qaraydi? Xo'p, avtomobil ayollar tomonidan minilishi to'g'risida eski fiqh kitoblarida ko'rsatma yo'q, chunki u vaqtda bu narsa bo'lmagan. Avtomobil yaqinda chiqdi. Avtomobilish bir minish ma'lum bir muddatda bo'lsa ham ayollarni minishi keyingi yaqin yillarda chiqdi. Shuning uchun bu ma'noda ulamolarning ixtilofi bor. Ba'zi joylarda, masalan Saudiyada ayollarning avtomobil minishi qonunan taqiqlangan. Umuman mumkin emas. Minib yursa nimalar mirshablar to'xtatib jazo chorasini qo'llashi ko'zda tutilgan. Boshqa joylarda agar ayolning hurmatini behurmat qiladigan holat bo'lmasa, zarurat yuzasidan bo'lsa, minsa mayli degan gaplar bor. O'shuning uchun ba'zi bir islom davlatlarida ayollar avtomobil minishi hozirgi kunda qabul qilingan, oz bo'lsa ham bor bu narsa. Shuning uchun buni bir yo'li bor yoki yo'q deb qo'yish ga birovni demak jur'ati yetmaydi. Shuning uchun qarasin, ilojini boricha ayollarni hurmati behurmat qilinadigan, ularni ayollik latofatiga to'g'ri kelmaydigan, or nomus bo'ladigan holatlar yuzaga chiqadigan bo'lsa qilmasin. O'g'illari, erlari, mahramlari ayollarimizning xizmatini qilish kerak. Uni qilsin. Yo bu yog'i endi o'zi nima yaxshi. Bu shundan boshqa hozir ilojimiz yo'q, lekin behurmat bo'lmaydi desa, endi Alloh o'zi kechirsin, u yog'i bo'lib turgan narsa, ba'zi bir ulamolar ruxsat bergan bunga. Savol: Bir ayol 20 yillik qazo namozlarini o'qishga niyat qilgan. U namoz vaqti kirgach, avval qazolarini o'qib, so'ng vaqti kirgan namozni ado etyapti. Shom namozida esa aksincha. Shunday qilishlik to'g'rimi? To'g'ri. Qazo namozini o'qish niyati bo'lsa, har farz namozni demak vaqtida qazosini bitta ikkitasini qo'shib o'qib borsa juda tartibli yaxshi bo'ladi. O'sha ayol to'g'ri ish qilyaptilar ekan, kitoblarimizda shu ko'rsatilgan. Savol: Namozda ko'zni yumib o'qishlik makruh deyiladi. Ko'zni ochib o'qisak, atrofda masjid gilamlaridagi naqshlarga xayol ketadi. Chalg'imaslik uchun nima qilaylik? Namozda chalg'imaslik uchun avvalo Allohni qarab turganini his qilish kerak. Namoz o'qiyotgan odam Alloh bilan munojaat qilayotganligini unutmaslik kerak. O'zingiz bir kichkinagina korxonani rahbarini oldiga kirsangiz, naqshga qaraysizmi, qaramaysiz. O'sha rahbarning ko'ziga tikilib turasizki, mana bir xatomni topmasin deb. Qana qilib endi Allohni oldida turganda gramni naqshini ko'zingiz teradi? Bu nimani dalolati? Demak, o'sha namozni o'qishda Allohni nazarini qarab turganini his qilmasdan dalolati.
Şunun için oşnaka o payetlerde niyetini yakışık kılış gerek de kalp hazırlığı buluş gerek. Bunu biz namaz doğrusu kapırganımızda cüde keng şerh kıldık. Kalp hazırlığı degeni kalp de kılıyatken işten başka narsa bulmaz dedi gerek. Namaz okuyabilsiniz mi? Demek namaz bulsun, başka narsa bulmasın. Nakşen bulmasın, başka itibarını celp tanıdığın narsaların bulmasın. Eğer şu nakışka başka taraflarına itibar kita olursa, şu nakışlarını yok atış gerek. Sadda hiç nesnesi yok, cay namaz kılıp, o şimdi namaz okuş gerek. İnşallah yaşlı oladı. İtibarını celp tanıdığın narsalar sırtkı ve içki oladı. Sırtkı narsalar köz bulan kulağdan kiredi, asasen. Şunun için namaz okuyu çıkışlarına nasihat, közünü kıyamda turganinde sacdagahınge karat deyiladi. Sacdagahtan başka yaka közünü burmasın. Oturganda kayırga tükedi közünü, he? Ve başka başka hemmesi kürsatırgan. Kulağının manası hem şu, kulakka her hıl, demek tavuşlar kirib, itibarını cam kırmaslık için çara körüş gerek. İçki, demek tosuklar, o şu kalpte mal-ı dünyanın muhabbeti, başka işlerinin muhabbetini çıkarıp taşlaş gerek. Şunda inşallah hatır cem buladı, huşu huzu demek cayıge kiledi. Közünü yumvalı huşu kıgandan fayda yok. O şunun için makruh değildi. Saval, televizörde Makka şahırdan doğrudan doğru namaz kursatılıyorken bulsa, o şey yerinin imamıge ıhtıda kılıp namaz okusak buladı mı? Yok, bulmaydı. Çünkü Makka başka yerde, biz başka yerdemiz. İmam bilen cemaat birge tutaşken buluş gerek. Ondan ki vaktim doğru kemiydi. Ular kutlanı mesela için Şam'ını okuyarken de biz de hani Şam kırmakken buladı. Saval. Uzumuz yetiştirgen kartoşka hasılını bozorda tarozidan urup kalıvçilerge ya ki maydasını çoçka bakuvçilerge bersek buladı mı? Albatta kartoşkadan başka narsalarını yem tarozidan urup kalsa bu katta günah. Kur'an-ı Kerim'de katlık karalengen hiç kaçan taraziden, ölçevden buranın hakkını urup kalışka ruhsatı yok. Uzunu yetiştirgen mahsulatını haram narsalarga işletişini bilip durup kıbamaydı. Yani 100% bilip durup haram narsalarga işletiş için yetiştirgen mahsulatını satış gerekemez. Saval, kiyilayotgan shimning uzun yoki kalta bo'lishligi haqida hadislarda kelgan ma'lumotlar qanday? Xo'p, hadislarda erkak kishilarni izori degan, izor shimni o'rniga ishlatilgan latta beldan tutib oladigan narsa bo'lgan, shu to'pig'dan pastga tushmasligi kerakligi to'g'risida hadis shariflar bor. Bu hadislerini ko'pchilik mahkam ushashganda, u yerdagi kelgan lafzlarni ham mahkam ushab, kimning shimi to'pig'idan pastga tushsa do'zaxda kuyadi degan gapni aytishadi. Lekin ulamolar bu borada kelgan hadislarni hammasini jamlab o'rganishgan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ana shu hadislardan birini aytgan paytlarida Hazrati Abu Bakr ey Allohning rasuli, meni pastga tushib turadi-yu deb aytganlar. Şunda uzatı ve barakat, sen mütekabbirlik için kılmaysan degenler. Demek o şu sudurab yürüyüş başka olsa mütekabbirlik için bosa, bu maslige racık boladı degen gapni köpçülük ulamalar kabul kılışken. O, şu bulan birge, ana şu hadislerde kelgen dozakka tüşerdi, otta küyedi degen gaplar itikat kısa. İtikad manası da kılsa. Lekin şu ozu kılış gerekiyor, yani bizde uzun bok kaptı da dese, onda unçalik derecede bormaydı degen yaplarına yetişken. Hullas kelam, bunu yakşı düşünüş gerek de, uruş cancar kımaslık gerek. Uruş cancar kımaslık gerek. O tarafını etken ulamalar hem var, bu tarafını etken ulamalar hem var. Bıra bir tarafını, ikinci tarafını üç yaptı. Her kim, demek ana şu uşağınıda turuvusunu başka bulan cancar kılmasın. Saval, men savdo sohasida işleymen. Malını ombordan olup çıkışta hohlasam, hohlamasam nomahramlarga urulaman. Bunga qanday qaraysiz? Men nima deb qarardim? O şu narsani qilaverin yaxshi bo'ladi demayman shu vaqtida. Savolni berayotib o'ylash kerak. Nima savol berilyapti? Qanaqa narsa bu?
Albatta o'sha narsani ixtiyorsiz bo'lganligi bor, lekin chorasini topsa bo'ladi shuni. Chorasini topsa bo'ladi, buni qilish kerak. Ilojini boricha. Noiloj qolganda, toqati yetmaganda Alloh taolo hech kimni toqati yetmagan narsaga majbur qilmaydi. Savol: ayollarning shimlarini oldi-sotdi qilsa bo'ladimi? Ayollar uchun xos qilingan shim bo'lsa, va shimni ustidan to'sadigan kiyim kirib yuradigan bo'lsa bo'ladi. Muslima ayollar shimni o'zini kiyib ko'chaga chiqishlariga ruxsat yo'q. Shim kiygandan keyin ustidan, demak, uni to'sib turadigan, badanini vasb qilmaydigan kiyim kiysa, ichidan kiysa uni, demak, hech bir og'irligi yo'q. Bu ruxsat berilgan narsa. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimning o'zida Qur'onning tilovatiga 76 ta oyatni bag'ishlagan. 76 ta oyatda Qur'on tilovati haqida ma'lumotlar keladi.